Assalomu alaykum hurmatli SMS kuzatuvchilari. Mana kuz mavsumi ham boshlandi. Mijozlarimiz o'z texnikalarga ega bo'lishmoqda. Leasing, naqd to'lov, nasiya savdo tarzida olishdi. Ertalab ham texnikalar chiqib ketishdi. Tak, birinchi traktorimiz 892-2 traktori Jizzax viloyatiga yo'lga chiqishga tayyor. Mijozlar kutishyapti. Dokumentlari bo'ldi. Bu yerda ham yana bitta 892-2 traktori. Bu yerda 80 xil qo'y traktori bor. Bu ham ketdi. Bu 80 xil qo'y traktorimiz ham dokumentlari bo'ldi. Sadakalar quyildi. Hozir yo'lga chiqib ketadi. Bu ham Jizzax viloyatiga. Ish qizg'in. Yo, tengo Calderón, Don Omar, los bandoleros. Con lo que se diga, te diga, William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el mito, el politiquero, que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo. Como si nada fuera cayó Don Omar, nos daban conspiración, la llave votar. Y yo no soy ejemplo, mi respeto a usted, por su único delito fue tener talento. Que tú quieres que yo escriba o asimilla mentira. Es que el DEA me tiene en la mira. Yo soy claro, claro, mis impuestos pagos. Critican si trabajo, critican si soy pago. Y hago el primero y me tratan de